eng katta narsa sizlarning kayfiyatlaring buzilmasin uchun. Men o'zim yetib kelganim qanday og'ir bo'lmasin, qo'limda hamma ma'lumot bor. Men ham xalqimiz ham sizga katta ishonib turgandik. Mana ishonchimizni yana mana ko'zingiz keldingiz. Bundan keyin yana yaxshi bo'ladi aytganingizdek. Hech qachon xor bo'lmaymiz. Chunki orqamizda prezidentimiz bor. Boshimizda omon yilib qoling. Hech qachon kasallarning baxtimiz. Sog' salomat. Dunyo turajatlar. Mehnat qilamiz. Jipslashamiz. Ertaga daromadimiz bundan ham ko'p bo'ladi. Yana bir marta aytayapmanki, men hamma qarorlarni qabul qildim, hech qanday zarar bo'lmaydi. Eng katta narsa vahmaga tushmasdan saramjon bo'lib odamlarimizni saqlashimiz kerak. Shuning uchun hammamiz bir ehtiyot, ogoh bo'lib o'zimizda har kunlik ishimizni davom etishimiz kerak. Bu meni jonajon xalqim bitta mahalla ham, bitta ko'cha ham, bitta xonadon ham men uchun aziz, mukarram, mana shunday aziz xalqimni qutqarish ham qarz, ham farz, hammamizga. Bironta xonadon, bironta korxona, bironta mana shu dalalarda qallalarimizga ham, qishloq xo'jalik sohasida ham bironta fermerga zarar yetkazmaymiz. Bironta fermer. Uyini oldiga shpirni ham olib qo'yamiz, taxtasini ham olib beramiz. O'zimizda sinalgan, karantindan o'tgan quruvchimizni ham o'zimizdan qilsak, xavf xatar kamroq bo'ladi. Hech bolani o'ylamang. Yana bir marta mana shunday ulug' ayon kunlarida ilohim hamma bola shu bilan ketgan bo'lsin.